Jizzax viloyati G'allaorol tumani ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizligi xizmati probatsiya guruhi nazoratida jazo o'tayotgan mahkumlarning 17 nafariga ishonch bildirdi. Jinoyat ishlari bo'yicha tuman sudining sayyor sud majlisida ushbu shaxslar muddatidan avval shartli ravishda ozod qilindi. G'allaorol tumani ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizligi xizmati probatsiya guruhi nazoratida jazo o'tayotgan shaxslarni ijtimoiy moslashtirish, ularning bandligini ta'minlash va muammolarini hal etish borasida qator ishlar amalga oshirilmoqda. Shuning bilan birga jazo o'tash davrida munosib xulq-atvorda bo'lgan mahkumlarga ishonch bildirilib, muddatidan oldin shartli ravishda ozod qilinyapti. Jinoyat ishlari bo'yicha G'allaorol tuman sudi tomonidan o'tkazilgan navbatdagi sayyor sud majlisida 20 ga yaqin mahkumlarning ishi ko'rib chiqildi. Sudda belgilangan tartibga rioya qilgan 17 nafar shaxslarga insonparvarlik tamoyili qo'llanildi. Aniqrog'i axloq tuzatish va ozodlikni cheklash jazolarini o'tash davrida belgilangan tartibga rioya qilgan ushbu mahkumlar shartli ravishda ozod qilindi. 2 nafar mahkum jazo o'tash tartibini buzganligi bois ularga imkon berilganiga qaramay, bundan to'g'ri xulosa chiqarmaganligi uchun ushbu shaxslarning jazolari og'irrog'iga almashtirildi. Axloq tuzatishlar jazosi muddatini ozoddan mahrum qilish jazosiga almashtirish haqidagi ta'limnomasi qanoatlantirildi. Muddatga qolgan 1 yil 9 oy 22 kun axloq tuzatishlar jazosi Jinoyat kodeksi 6 moddasining 4 qismiga asosan shu muddatga ozoddan mahrum qilish jazosini almashtirilsin. Jazoni qattiq tartibli koloniyalarda o'tash belgilansin. Jazoni o'tash muddati 2024 yil 17 may kunidan boshlab hisoblansin. Sud davomida mas'ullar tomonidan qonunchilikdagi o'zgartirishlar, nazorat ostidagi shaxslarga yetkazilib, belgilangan tartibda qoidalarga amal qilish, mahkumlarning mavjud masalalarini hal etishda amaliy yordam ko'rsatilishi tushuntirildi.